Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatında bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultayının reisi Dolqun İsa Efendiminin 17 fevraldan 19 fevralgacha Germaniyaning Münxen şəhərində çağırılğan 59 növbətlik Münxen Xavfsizlik Kengeshi yığınında təklif bilan qatnaşışı və məzkur yığın tarixida tunji qatim Uyğurlar məsələsinin tilgə ilinishi küzətküçilərinin və çət el mətbuatlarının kişilik diqqətini qozğadı. Bu vaqtdagi bəs münazirələr türlük ictimai taratqularda davam qılmaqda. Dolqun İsa Efendiminin bildirishicha, yığında Amerika dövlət rəhbərlərindən başqa Angliya baş ministri Rishi Sunak Şərq Türkistanda insanların cəza lagerlərə solanğanlığı və məcburi əmgək silinayotqanlığıdək ağır kişilik hüquq dəfsənçilikinin yüz beriyotqanlığını bayan qılğan. Çexiya paytaxtı Prag şəhərinin şəhər başlığı Zdeněk Hrib əfəndim bolsa, milyonlagan Uyğurlarning cəza lagerlərə qamalğanlığını, ayollarning tug'maslik operatsiyasi qilinayotqanlığını, Dünya Ukraynaning keyinda turayotganda Xitoyning Rossiyaning keyinda turayotganligini tilga olgan. Münxen Xavfsizlik Kengeshi yig'inining tashkillovchisi va riyosatchisi Kristof Hoyskin әпәндімі dunyoda zulmga uchrayotgan millatlarni sanaganda Uyg'urlar masalasiga sal qarashga bo'lmaydiganligini tilga ilib o'tgan. Amerikaning muavin prezidenti Kamala Harris xonim yig'indagi nutqida Rossiyaning kishilik huquqini dafsanda qilish qilmishini qattiq ayiblagan. Shundaqla Rossiyaning Ukrainadagi avam xalqini va ommaviy aslahalar qurilishlarini planliq va sistemlik bombardimon qilganligini, Rossiya askarlarining Ukraina xalqiga rəhimsizlarcha jismoniy jazo, ayollarga bosqinchilik qilish qatorliq og'ir jinoyatlarni sodir qilganligini, Ukraina xalqini o'z yurt makonlaridan surgun qilib, Rossiyaga pog'laganligi, hatto necha 10 minglagan Ukraina o'smirlarini oilasidan ayirib vayron qilganligini tilga olib o'tgan. Kamala Harris xonim bu vaqtda yana Amerikaning Rossiyaning jinoyatlariga doir nurg'un isbotlarni tekshirib dalillaganligi, shu vajidan Rossiyaning Ukraina qilganlarining insoniyat qarshi jinoyat deb bekitilganligini o'ttirib qo'ygan. U yana eskartib, men bu xil jinoyatni sodir qilganlarga, ularga yordam berguvchilarga, ularning boshliqlariga shundoq deymanki, sizlarning jinoiy mas'uliyatinglar cho'qim surishti qilindi. Kamala Harris xonimning so'z garchi Rossiya qartilgandek qilsa-mu, amaliyot Ukraina xalqi uchrayotgan insoniyat qarshi jinoyatlar bilan Uyg'ur xalqi uchrayotgan irqiy qirg'inchilikning har ikkisila Amerika qatorli g'arb demokratik ellarning kishilik huquq qimmat qarashlarini dafsand qilgan og'ir jinoyat hisoblanadi. Şun Kamala Harris'ning so'zida irqiy qirg'inchilik jinoyatlarining birma-bir tilga ilinishi albatta Uyg'urlar ustida o'xshash jinoyat sodir qilayotgan Xitoyga qartilgan deyishga bo'ladi. Amerika bo'lsa Xitoy hukumatining Uyg'urlar ustida irqiy qirg'inchilik yurgizganligini e'tirof qilgan bir davlat. Bu nuqtadan qaraganda bu qatim Kamala Harris'ning nutqi faqat Rossiyaga qartilgan bo'lmasdan, balki Xitoyning o'z ichiga olgan kishilik huquqini dafsand qilayotgan barliq davlatlarga berilgan keskin ogohlantirish. Demak, Amerikaning Uyg'ur masalasidagi maydoni aniq. Ya'ni Amerika insoniyat qarshi jinoyat sodir qildi deb qargan Rossiyaga qandoq muomala qilsa, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining javobgori bo'lgan Xitoyga o'xshash muomalada bo'lganligi tabiiy. Münxen Xavfsizlik Kengeshi yig'ini 1963-yildan buyon har yili fevralda o'tkazilib kelayotgan bo'lib, yuqori darajalik davlat arboblari qatnashadigan bu yig'inning asosli muzokara temasi dunyo xavfsizligi masalasidan tadrijiy holda halqib, bugun kelganda kishilik huquq, klimat masalasi, ham fan texnika va iqtisod taraqqiyot masalalariga qadar kengaygan. Dünya Uyghur Qurultayının reisi Dolqun İsa Efendiminin 18 və 19 fevral günləri 59 növbətlik Münxen Xalqara Xavfsizlik Kengeshi yig'iniga qatnashishi və yig'in jarayonida Angliyaning bosh vaziri Rishi Sunak, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken, Amerika Davlat Majlisining sobiq raisi Nancy Pelosi, Germaniya yezigilik ministri Cem Özdemir, Prag shahrining boshlig'i Zdeněk Hrib qatorliqlarni o'z ichiga olgan ko'plagan yuqori darajalik arboblar va NATO amaldorlari bilan uchrashish ilib berishi, shundaqla yig'in jarayonida Amerikaning muavin prezidenti Kamala Harris xonim bilan yonma-yon birga o'tirishi muhojiratdagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizni alohida so'yindirib qolmay, chet ellik kuzatuvchilarning zo'r darajada diqqatini qo'zg'agan edi. Siyasi kuzatuvchilar Dolqun İsa Efendimning 100ga yaqin davlatning vakillari, NATO amaldorlari va 40 dan ortiq davlatning prezident va bosh ministrlari bevosita kelib qatnashgan Münxen Xalqaro Xavfsizlik Kengeshi yig'iniga qatnashishini Dunyo Uyg'ur Qurultayining vakillik salohiyatining xalqaro tarafidan e'tirof qilinishining va Uyg'urlar masalasining dunyo bexatarligiga ta'sir ko'rsatgan xalqaroliq muhim masalalarning birga aylanganligining ro'shan ifodasi deb qaramoqda. Angliya Tashqi ishlar vaziri Clever Ley 20 fevral kuni Xitoy Tashqi ishlar ministri Qin Gang bilan elib borgan telefon suhbati jarayonida Uyg'urlarning kishilik huquqining dafsanchilikka uchrash masalasini alohida tilga olgan.
Gerçi Xitoy matbuotlari bu vaqtdagi xabarni yoshirgan bo'lsa-mu, ammo Angliya tashqi ishlar vaziri Cleverly 20 fevral o'zining Twitter sahifasidan e'lon qilgan bayonotida Xitoy tashqi ishlar ministri Qin Gang bilan Xitoyning Sharq Turkistonda olib berayotgan kishilik huquq tajovuzchiligi va Tayvan masalasi haqida suhbat ilib borganligini bildirgan. Qin Gang o'tgan yili 12 oyda Xi Jinping tarafidan Xitoy tashqi ishlar ministrligiga tayinlangan edi. Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan Turkiy xalqlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyat qarshi jinoyatlarida bevosita javobgarligi bo'lgan va bu sababdan Amerika hukumatining embargosiga uchragan atalmış avtonom rayonning qo'rchoq raisi Erkin Tonyaz 12 fevral Angliyani ziyorat qilib, Angliya tashqi ishlar ministrligining amaldorlari bilan ko'rishni plan qilgan bo'lsa-mu, ammo Dunyo Uyg'ur qurultiyi va xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining shundaqli qisqartirilgan nomi EPAC deb atalgan Xitoy qarshi parlamentlar birligining Angliya hukumatiga ko'rsatgan qattiq noroziligi sababli qo'rchoq rais Erkin Tonyaz Angliya ziyoratini amaldan qoldirishga majbur bo'lgan. Navbatda Angliyada turdigan va ilgari Uyg'ur sud kollegiyasida guvohlik bergan qozoq lager shohidlaridan Erbaqit Otarbayning advokati Michael Polak bo'lsa, irqiy qirg'inchilikda rol olgan Erkin Tonyazni sudga tortish uchun Angliya bosh taftishiga rasmiy talab avatgan edi. Muhojiratdagi Uyg'urlar 21 fevral Dunyo ona tili kunini o'xshamagan shakllar orqali xotirladi. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Isa apandim 21 fevral Dunyo ona tili kuni munosabati bilan istansimiz qilgan tabrik so'zida muhojiratda ona tilini saqlab qolish, ona til o'qituvchilarini tarbiyalash, ona til darslik kitoblarining tuzilishi va oilada ona tilda so'zlash qatorliq temalarda Uyg'ur tilini saqlab qolishda jafoliq ajr singdirayotgan so'yimlik ona til o'qituvchilari va Uyg'ur til tadqiqotchilariga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida rahmat aytadiganligini bildirdi. Dolqin Isa apandimiz so'zida Xitoy hukumatining 2000 yillardan keyingi atalmış qo'sh tillik ma'rif siyosati Uyg'ur ona tilini ma'rifdan siqib chiqarish vaziyatini shakllantirib, Uyg'ur avlodlarining ona til ma'rifidan mahrum qilayotgan, Uyg'ur tilining hukumat organlarida va hujjatlarda ishlatilishi bargancha aziyib, hatto yasiylarda Xitoycha ma'rif umumlashgan vaziyatni tilga ilib, Uyg'ur tilining ig'ir xirisga duch kelganligini ifoda qilish bilan birga, xalqaroning Uyg'ur tilining xavfga uchrash vaziyatiga jiddiy diqqat qilishini va Uyg'urlardan ona tilini qo'g'dash engini o'stirishini talab qildi. Ma'lum bo'lishicha, Xatar ostidagi millatlar tashkiloti 2000 yili 21 fevral kunidan boshlab har yili bu kunning Dunyo ona tili kuni ekanligini e'lon qilib, yo'qolib ketish xavfiga duch kelayotgan millatlarning tilini qo'g'dashni talab qilgan. 2007 yili 16 may kuni BDTda ichilgan ona tilini qo'g'dash yig'inida yana BDTga a'zo davlat hukumatlaridan o'z davlatidagi millatlarning tilini qo'g'dash tadbirlari elish va uni amaliyalashtirish talab qilingan edi. Aziz ko'rmanlar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sunduq. Kelar qatimliq sonimizgacha ko'rishgich omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Allohga omonat.